akıncamız ve bir de toyda xullas boshim uchun yiqilayotgandim. Xuddi shu o'rtani olib borayotganimda bir yigit otasiga sovg'a qildi. Sovg'a qilganda o'shanda san'atkorlar bilasizmi, burchakda o'tirishadi. Mana shu burchakda o'tirib niyat qilgandim. Agar meni ham to'y bo'lsa, otamga sovg'a qilaman deb. Endi buni maqtanishga yoymaylar, sababi chunki men ham xuddi shunaqa tomosha qilib, men ta'sirlanib dilimga shuni tugib qo'yganman. Oramizda otasi hayotlar juda ham ko'p. Bu sovg'a qanaqa bo'lishi muhim emas, muhimi e'tibor. Va o'shaning uchun shu baxtiyor kunimda otamga ham qanaqadir arzimas sovg'a taqdim etmoqchiman. Dada, qanaqasiz? Sağ bo'linglar, o'shanda hech kam bo'lmaysizlar. Davom etinglar.